Piyodalar tomonidan yo'l harakati qoidalariga amal qilmaslik holatlarini bartaraf etish hamda ular ishtirokida sodir etilayotgan yo'l transport hodisalarini oldini olish maqsadida respublikamiz miqyosida diqqat piyoda profilaktik tadbiri davom etmoqda. Jumladan Jizzax viloyatining Zomin tumanida joylashgan 60-chi sonli umumta'lim maktabida ushbu dargohda tahsil olayotgan o'quvchilarning ota-onalari, viloyat va tuman xalq ta'limi boshqarmasi mas'ul xodimlari, tuman hududida joylashgan umumta'lim maktab direktorlari hamda o'qituvchilari jami 200 nafardan ortiq yig'ilish qatnashchilar ishtirokida bugungi kunda o'quvchi yoshlar ishtirokida sodir etilayotgan yo'l transport hodisalarining tanqidiy muhokamasi tashkil etildi. Ushbu tashkil etilgan yo'l transport hodisalari muhokamasi tadbirida O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi Jamoat xavfsizligi departamenti yo'l harakat xavfsizligi xizmati boshlig'ining birinchi o'rinbosari polkovnik Jamshid Karimov va viloyat yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi boshlig'i polkovnik Husan Xolqo'ziyevlar o'z ma'ruzalari bilan ishtirok etdilar. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi Jamoat xavfsizligi departamenti yo'l harakat xavfsizligi xizmati boshlig'ining birinchi o'rinbosari polkovnik Jamshid Karimov so'zga chiqib, bugungi kunda o'quvchi yoshlar bilan bog'liq sodir etilayotgan yo'l transport hodisalarining kelib chiqishiga sabab bo'luvchi omillar hamda ularni bartaraf etish bo'yicha amalga oshirilayotgan manzilli chora-tadbirlar hamda yo'l transport hodisalarini oldini olishda umumta'lim maktab o'qituvchilari, ayniqsa ota-onalarining o'rni muhim ahamiyatga ega ekanligini ta'kidladi. Qolaversa, viloyat yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi boshlig'i polkovnik Husan Xolqo'ziyev ayrim ota-onalarning o'z farzandlariga to'g'ri yo'nalishda ta'lim-tarbiya bera olmayotganliklari, o'z farzandlari xavfsizligiga mas'uliyatsizlik bilan yondashishlari, voyaga yetmagan farzandlarni xo'jalik ishlari bilan serqatnov yo'lga chiqarib yuborishlari oqibatida avtomobil yo'llarida begunoh bolalarning bu hayotdan ko'z yumishlari holatlariga alohida to'xtalib o'tdi. Ushbu tashkil etilgan keng qamrovli targ'ibot tadbirlaridan maqsad bitta: ko'z qorachig'imiz bo'lmuş jigarbandlarimiz begunoh bolalarimizni bu hayotdan bevaqt ko'z yumishlarini oldini olishdir. Asosiy maqsad farzandlarimizni yo'l hodisalaridan, yo'l falokatlaridan asrash. Men nima demoqchiman? Farzandlarimizni avaylab asrashimiz kerak. U uchun albatta ota-onalar o'zlari harakat qilish kerak. Farzandlarini ertalab yo'lga chiqayotganda maktabga olib kelib qo'yish kerak, kutib olish kerak. Albatta, u yo'lda yurganda qay vaqtda o'qishing tugadi, qay vaqtda ketishing kerak. Ana shu narsalardan xabardor bo'lsa, mana shunday baxtsiz hodisalarning yo'lini olgan bo'lamiz biz.